Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Savol beribdilar, bir ayol o'zini biror erkakka Alloh uchun men nikohiga ol deb taklif qilsa va hattoki ikkinchi bo'lib va hattoki adolat borasida ham erkakka qulay suratda tegishga roziman desa, bu ayol gunohkor bo'lmaydimi debdilar. Va erkak rad qilsa qanday holat bo'ladi? Bu sunnatda kelgan voqea. İmam Buxoriy sahihlarida Sahl radhiyallahu anhu'dan rivoyat qilganlar, bir qancha o'rinda kelgan Sahih Buxoriyda. Ja'at imra'atun ila an-nabiy sallallohu alayhi vasallam faqalat ya Rasululloh hallaka fi haja. Bir ayol kelib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aytdiki, ya Rasululloh, menga hojatsiz bormi dedi. Ya'ni bu bilan menga uylanishga hojatsiz bo'lsa uylaning degan narsani nazarda tutdi. Fasa'ada an-nabiy sallallohu alayhi vasallam nazara fiha fasawwaba. Rasululloh u ayolga ko'zlarini ko'tarib qarab turdilar. Ya'ni uylansam hojatim bormi yo'q o'sha ayolga dedi. Ya'ni erkak odam hojati bo'lsa uylanadi. Ha shunchaki o'zi uylandiyapti ekan deb uylanmaydi. Chunki undan keyin haqqini ado qilish bor. Ya'ni erkak odam qalbida mehr muhabbat tushadiganroq bo'lgan ayolga uylanadi. Bo'lmasa u ayolga zulm qiladi. Shunaqa qilib Rasululloh shuning uchun qarab turdilar u ayolga. Keyin fata'ta ra'sahu. Boshlarini ingishtirdilar. Ya'ni yo'q demadilar-da, chunki endi shu ayol kelib o'zini Rasulullohga taklif qilib o'tiribdi. Yo'q desa, hammaning ichida bu ayolni bir izza qilib va yana uni shashtini so'ndirib, uni shunaqangi noqulaylikka tushirmaslik uchun Rasululloh ochiqchasiga yo'q demadilar-da, boshlarini ingishtirib qo'ydilar, indamadilar. Haliga ayol turib qoldi deydi sahobalar aytadi. Shunda bu holatni ko'rgan bir sahobi, ya Rasululloh, in lam yakul laka biha haja zawjniha. Modamiki ayolga hojatingiz yo'q bo'lsa meni nikohlab qo'ying shunga dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aytdilarki, uyinga bor, iltamis wala khatama min hadid. Hech bo'lmasa bir temirdan bo'lsa ham uzuk topib kel dedilar. Unga mahr qilib beradi, keyin senga shuni nikohlab qo'yaman dedilar. Haligi inson bordi, temirdan ham bir uzuk topolmay keldi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, ya Rasululloh, hech vaqoim yo'q dedi. Mali illa izari hada. Bir dona ishtonim bor, izorim. Shuni yarimini beraman dedi. Sahobalar aytganki, ustida ridosi ham yo'q dedi ekan. Ya'ni haligi yelkasiga tashlab yopadigan bir ko'ylagi ham yo'q edi, shu bitta ishtonda, bitta izorda edi. Haligini yarimini beraman deb o'tiribdi. Rasululloh shunda ajablanib, unga berib o'zing yalang'och yurasanmi yoki sen kiyib u yalang'och yuramı dedilar. Bor boshqa narsizlar. Temirdan bo'lsa ham bir uzuk topib kel dedilar. Haligi borib hech vaqo topmagandan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga qarab, "Hal ma'aka shay'un minal Qur'an?" Biror Qur'onni yodlaganmisan dedilar. "Ha" dedi. "Ma'ya kada va kada sura." Palon-palon suralarni bilaman deganda, taqrohun an zohir qalbik, shularni yodingdan, hifzingdan o'qiya olasanmi dedilar. Ha dedi. Rasululloh aytlarki, idhab mallaktukaha bima ma'aka min al-Qur'an. Va fi riwaya ankahtukaha bima ma'aka min al-Qur'an. Bor, bo'ldi, ketaver. Ana shu sendagi Qur'oningni u ayolga ta'lim berish evaziga senga nikohladim shu ayolni dedilar. Ya'ni Qur'onni shunchaki qorilik sharafi uchun emas, shu Qur'oningni unga ta'lim berasan degan e'tibordan senga nikohladim dedilar. Bu ya'ni boshqa narsa topilmagani uchun. Aslida hech bo'lmasa temirdan bo'lsa ham uzuk berish kerak. Endi bu hadisni bu yerda keltirishdan maqsadim, mana shu hadisni aytgan paytda Anas radhiyallohu anhu ni bir qizlari oldida o'tirgan bo'lgan. Anas qizlari shunda va ajaban Ma aqalla hayaaha. Qiziq degan. Na qadar hayosiz ayol ekan bu degan. Ya'ni kelib ayol ham o'zini taklif qiladi menga uylandib. Qanaqa ayol bu hayosiz ayol deganda Anas radhiyallohu anhu qiziga qarab, "Hiya khayrun minki" degan. Sendan yaxshi ayol degan. Ya'ni o'zi haromga tushib qolishdan hayo qilgani uchun kelib o'zini turmushga chiqishga taklif qilyapti ro'g'a degan. Ya'ni o'sha haromga tushdan hayo qilgandi. Bo'lmasa bu ham bilganini qilib yursa bo'lardi degan. Aksincha hayoli bu degan. Va degan o'sha Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda
bir ummahatul mu'minlerden, Resulullah ayollardan bu qolishlik maqsadida hani şu rag'bat bilan şu ishni qildi degan. Bu senda yaxshi degan. Shuning uchun mana dala chiqyaptiki bu hech uyatlik ish emas. Va yana bu hech inson ya'ni gunohkor bo'ladigan ish emas. Sahobiyalarda mana qilgan ish bu. Inshaalloh subhanahu taolo bu haqida Qur'onda ham aytgan. إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي يستنكحها قال إسات لك من دون المؤمنين أجر بر أيال پیغمبرگی کلیب اوزنه سوغا قسه سيز اونگه اولانشلگیز ممكن هیچ مقاسز هم دیگن بو فقط سيزگه خاص مؤمنلرگه مست دیگن من شو سوال ده شو نقطه ده حاضر اتبار ده قرب مخصوبه شو آیت ده یعنی بت أيال ارکه اوزن تکلیف قسه هیچ نرسه این کلیم هست دیشلگی بو بومیده بو U payg'ambarga xos deyapti. Mindunil mu'minin mu'minlarga emas. Mu'minlar nimanidir berish kerak unga. Temirdan bo'lsa ham bitta o'zik ber dedi Rasululloh. Nimadir beradi ya'ni mahrga keyin shuna qilib uylanaveradi. Endi bu yerda shartlarni aytayaptikan, ya'ni ayol kishi masalan menga go'yoki adolat qilmasang ham mayli degandek qilyapti ekanda, bu ish yaxshi emas. Ya'ni u nikohdan oldin unaqa qilib olishlik, chunki bu ko'p nizolarga olib keladi. Ayol erga tegandan keyin aniq Alloh alam, ya'ni odatda u ham ayolligi tutib, men ham xotinman, nimaga meni haqqim yo'q deb qoladi. Bor narsa bu ya'ni. Keyin eridan talab qiladi. Menga ham adolat qil deydi. Hali erkak keyin janjal qiladi. Sen bunaqa shart bilan tegmagansan deydi. Shuning uchun nikoh o'zi shar'iy bo'lish kerak. Shar'iy degani shu er xotin bir-biridan tamomiy foydalanadi. Tamomiy ya'ni foydalanish evaziga bir-biriga nikoh qiladi. Shuning uchun u shartlarda soqit qilmaslik kerak. Qachon ayol haqqini soqit qilsa bo'ladi? Tamomiy o'zi er xotin bo'lib nikohlangandan keyin soqit qilsa bo'ladi. Hech qanaqa shart qo'ymagan, boshqa qo'ymagan nikohlandi. Endi ayol aytayaptiki, menga adolat qilsang ham qilmasang ham mayli deyapti. Keyin aytayapti. O'zining haqqini soqit qilyapti. Mana bu joiz, bunga dalil Allohning so'zi. In imratun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alayhima yusliha baynahuma sulha. Agar biror ayol eri uni yoqtirmay qolganligini, eri unga qaysarlik qilayotganini ko'rsa, gunoh yo'qki o'rtalarida sulh qilishlariga. Sulh qilsalar yaxshi deydi. Sulh qilishdan maqsad ana shu, mayli men oldimga kelmasang ham mayli deydi. Mayli menga masalan kerak bo'lsa nafaqa qilmasang ham mayli deydi, adolat qilmasang ham mayli deydi. Lekin bu keyin bo'ladi. Lekin oldindan shu shart bilan nima qilishligi bu mumkin emas demoqchi emasman, yaxshi emas, chunki ya'ni ko'p nizolarga sabab bo'ladi. Keyin men bunaqa shartni olmagandim deydi, xotini meni haqqim bor deydi, shu nizolar kelib chiqadi. Demak, shu shartlarga amal qilgan holda ayol kishi o'zini taklif qilsa bo'laveradi, bu gunoh emas. Endi erkak rad qilsa ham bo'ladimi debdilar. Erkak deyishi mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam rad qildilar. Rasululloh rad qildilar. Ya'ni indamay qarab turganlikdan rad qilgan degan. Balki boshqa rivoyatlarda kelgan. Faqala an-nabiy sollallohu alayhi vasallam mali bin nisa al-hajal yawm. Okay, maqol. Shu bugunlar meni ayollarga hojatim yo'q deb qo'yganlar. Ya'ni mutlaqo uylanmayman. Mas shu bugunlar hojatim yo'q deb qo'yganlar. Shunaqa qilib rad qilsa ham bu gunoh bo'lmaydi. Chunki erkak odam adolat qilishga ko'zi yetsa uylanish kerak. Alloh oyatda aytgan: "Fain khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum." Adolatsizlikdan qo'rqsanglar, bitta bilan kifoyalanib qo'yinglar yoki cho'ra olinglar degan. Lekin unaqa qilib habirga bo'ladi degan maqsadda uylanib ketilavermaydi. Yoki odam o'zi bir qat'iyat, adolat qilaman degan ishonch bilan bo'lsa, shundagina uylansin. Alloh alam.